va bugun xayr saxovat ishlari ham yaxshi tomonga, vaziyatni yaxshi tomonga o'zgarish uchun sabab bo'ldi deyish mumkin bir ma'noda. Saxovat va ko'mak haqida gapirmoqchimiz. Endi men ham bolam yoshligimizda mashada katta bo'ldik. Yomon kunlarni ko'rdik. Qiyinchiliklarni ko'rdik. Biz ko'rgan kunlarni sizlar ko'rmaysizlar. G'o'zalarda chopamiz, traktori yo'q. Qo'limizda ekkan kunlarimiz ham bo'ldi mashhurlarga g'o'zani. Mana umrimizda bor ekan yaxshi kunlarga o'tdik mana. Salkam bir asrni qarshi olgan Yurgensa aya Abdurahmonova mana shunday kunlarda yanada faol. U farzandlari bilan birgalikda tomorqasidan unumli foydalanyapti. Saxovat va ko'mak umummilliy harakati bilan birgalikda mahalliy tadbirkor Yurgensa aya singari ko'makka muhtoj 15 ta oilaga xayr saxovat ulashdilar. Muhtaram yurtboshimiz prezidentimiz yuboryapti. Bor hamma o'sha keksalarni xabar olgan deb bizni jo'natdi. Rahmat. Tadbirkorlarimiz tomonidan berilgan un yog' mahsulotlari 20 ta xonadondagi egalariga yetkazib berildi. Muhayyo opa turmush o'rtog'i Rossiya davlatida bo'lishiga qaramay o'zi harakat qilib ipak kurti boqish bilan shug'ullanyapti. Necha kun bo'ldi olganingizga? 4 kun, 5 kun bo'ldi. Bargiz aniq-a, qayerdan barg olishni bilasiz? Musarada vakilimiz yaqin o'malikka. Imkoniyati cheklangan Tursunboy ota ham teg o'tirgani yo'q. U 4 sotixli yerdan unumli foydalanib, issiqxona barpo etgan. Ro'zor uchun kerakli mahsulotlar ekib, o'zi harakat qilyapti. Sayyor G'ulomjonov va Nasir Otajonov, Markaziy studiya.